Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Namangan tumani Tepo'ron qishlog'idamiz obunachilar. Mana bunday egiz qo'ylarimiz keldi mana obunachilar mana. Bolasi ham qo'zi, inasi ham qo'zi variantidan keldi mana obunachilar mana. Shu chekkada o'ng qo'l tomonimizdagi egiz. Ikkala bolasi ham sog'liq, ko'paysinlardan, Xudo berganlardan mana obunachilar mana. Ko'ringlar mana. Ikkala bolasi ham qo'zi sog'liq obunachilar mana. Onasi ham qo'zi, birinchi qoringa tug'di mana egiz obunachilar mana. Haqiqiy qo'ydi barakasi keldi mana obunachilar mana. Jonivor qaranglar, jonivorni. Mana bular qisir bular. Boladan ajradi obunachilar. Mana bu ikkalasi egiz mana. Bolasi ham, onasi ham qo'zi. Namangan tumani Tepo'ron qishlog'idamiz obunachilar mana. Qo'ylarni haqiqiy zo'rlaridan keldi mana. Mana bular ikkalasi qisir. Obunachilar qo'yni haqiqiy legendalaridan keldi mana. Qo'y qilib zotga boqib yuraman deganlarga qo'ydi haqiqiy zo'ridan keldi mana obunachilar. Mana obunachilar ko'ringlar. Mana ko'ringlar qo'ydi. Zo'rlardan keldi. Mana shuni bo'yi 80. Unisini 75. Onasini ham 75 ga beraveramiz obunachilar mana. Ikkala bolasi sog'liq, onasi ham qo'zi qaranglar obunachilar. Onamiz 4 tish, nargisi 8 ta bosgan obunachilar. Mana shu o'rtadagi 8 ta bosgan, unisi 4 tish, unisi qo'zi obunachilar. Narxini kelishtirib beramiz, telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar obunachilar mana. Qo'yda haqiqiy zo'rlaridan keldi mana. Ayoq qo'llari ham o'ta kelishgan, dumbalari ham tikka ayri dumbasi obunachilar mana. Maza qilib boqib yuraman degan obunachilarimizga keldi mana qo'ydi zo'rlari mana obunachilar. Ko'ringlar. Quloq boshlari ham o'ta kelishgan. Bosh zo'rlaridan keldi mana obunachilar mana. Ko'ringlar, yuzlarini qarang. Razeslari ham o'ta joyida mana obunachilar mana. Jonivor qarang, jonivor. Mana obunachilar. Maza qilib ko'paysin qo'yim deganlarga mana qo'yni haqiqiy egizlaridan keldi mana. Maza qilib bolasini olib yuraman degan variantidan mana keldi obunachilar mana. Jonivor haqiqiy o'ta zo'ridan keldi. Ona bolamizda shu egizlarimiz obunachilar 3,5 million so'm, 7,5 million so'm azina xayriga o'tib joyi ham bor. Telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar obunachilar. Mana bu qo'yimizni arashanimizni bunisini yakkani 3 million so'm, nargisini 3 million 800 ming qilib beramiz obunachilar. 4 tishda u ham 3 million 800, uni tish bosganimiz 3 million so'mga azina xayri bor. Telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Uni ko'ringlar. Qo'yda haqiqiy zo'ridan keldi mana. Ozma xayri bor. Telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar obunachilar. Video jo'natib kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr. Like bosib, kanalga obuna bo'linglar, obuna bo'lib, otangga rahmat deganda otasiga ming rahmat. Chorvalaringda shunaqa qo'ylar ko'payishini tilakdoshimiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.